G'arb mamlakatlari, boshqa bir kofir mamlakatlar rivojlanayotgan bo'lsa, birodalar, xo'p, mashinalari zo'r, uylari zo'r, degatilarchi qushlik ikkita qanoti bo'ladi. Moddiy tarafi, ma'naviy tomoni. Ana shu g'arb mamlakatlarining moddiy tomoni zo'r. Biz xohlayotgan, hatto kachkap yozib ochib beradigan apparatlargacha bor. Kir yuvadigan, idishodi apparatlargacha bor. Yetishib ketgan, aytamiz 150 dan yeta olmaymiz ularga deymiz. Shundaymi? Ma'naviy tomoni qaraylarchi, xotirjammi shular? Agar faqat pul bilan bo'lsa, shular xotirjam yashash kerakmi? Ey, u o'lin desa işte, otvoryapti o'zini jim o'tkazib. Tashavoryapti o'zini. Endi nima qilaman? Qonimni qana boqaman deya. Bo'lmasam bor, yo'q emas, orttirib qo'ygan, lekin ishi uchun yashaydi ular. Qalbi xotirjammi? Ko'ryapmiz birodarlar. Har ranglilar ko'payib ketyapti. Yalang'och yurganlar ko'payib ketyapti. Biz hayotni yaxshi ko'ramizmi? Ularga bizni chiroq qilib ko'rsatishayotgan paytda ularni bizga. Mash tomonni ham ko'raylik. Tanganing tinch tomoni ham bor, birodarlar. Chiroqli asbablari, chiroqli mashina, chiroqli kandisini ko'rsatgan orqa tomonni ko'rsatib qo'yishsin. Qaraylar orqa tomonda nima bo'ladi? Qirilib ketyapti bular.